So'nggi 10 yillik vaqt ichida dunyodagi geosiyosiy tendensiyalar masalasida Xitoyning kuchaygani sezilib bormoqda. U asta-sekinlik bilan mintaqaviy yetakchidan haqiqiy державaga aylanish taraddudida. Xitoy global ambitsiyalarini birovdan yashirib o'tirgani ham yo'q. Bugungi kunda Xitoy Xalq Respublikasi dunyodagi eng kuchli iqtisodiy mamlakatlar qatorida 2-chi o'rinda. U shiddat bilan rivojlanishda davom etyapti. Ammo global ambitsiyalarni reallikka aylantirish uchun kuchli iqtisodiyotning o'zi kifoya qilmaydi. Mamlakatning qudrati, uning qo'shni davlatlar tomonidan qanchalik hurmat qilinishi, mudofaa imkoniyatlarini qurolli kuchlar hamda o'z manfaatlarini qanchalik himoya qila olishi belgilab beradi. Xitoydagi har qanday texnika, hattoki harbiy texnika ham odamlar tomonidan ishlab chiqariladi. Bu ham Xitoyning afzallik jihatlardan biri. Dushmanlarni qo'rquvga soluvchi yana bir fakt. Mamlakat juda katta armiya, rivojlangan harbiy sanoat va dunyodagi eng katta safarbarlik zaxirasiga ega. Xitoy armiyasi kuch-qudrat jihatidan dunyodagi 3-chi o'rinda turadi va bu masalada faqatgina AQSh hamda Rossiyadan orqada qolyapti xolos. U o'zining yangi va kuchli qurollarini doimiy ravishda namoyish qilib boradi. Ekspertlarning aytishlaricha, Xitoy bu orqali boshqalarga signal bermoqda. Aksariyat insonlar Xitoy ayni vaqtda dunyodagi eng kuchli va zamonaviy qurollar tizimini yaratish bilan mashg'ul ekanligini taxmin qilishadi. Xitoy so'nggi yillar ichida armiyasi, floti hamda aviatsiya uchun bir qator yuqori texnologik qurollar yaratdi. Hech kim uchun sir emaski, Xitoy ayni vaqtda harbiy dengiz va havo kuchlarini rivojlantirishga juda katta e'tibor qaratmoqda. To'g'ri, u Rossiya hamda Amerikadan ayrim yo'nalishlarda ortda qolayotgani rost. Aviatsion raketa dvigatellari, suvosti kemalari, qanotli raketalar shular jumlasidandir. Ammo ortda qolish masofasi kun sayin qisqarib boryapti ham. Bundan tashqari Xitoy Xalq Respublikasi asta-sekinlik bilan qurollar bozordagi eng kuchli o'yinchilardan biriga aylanmoqda. U arzon, ammo sifatli qurollarga e'tibor qaratgan. Bizning bugungi videoroligimizda Xitoy armiyasiga tegishli bo'lgan eng omadli harbiy ishlanmalar haqida bilib olasiz. VT-4 MBT-3000. So'nggi 50 yil ichida Xitoy tanklari unchalik murakkab hisoblanmagan, ayniqsa Amerika standartlariga ko'ra nazar tashlaganida. Bu uzoq vaqt mobaynida Xitoy harbiy mashinalari maxfiy ravishda egallangan yoki qo'lga tushirilgan namunalar asosida ishlangani, aniqrog'i ulardan nusxa olingani evaziga edi. Bunday muhandislik oqibatida tanklar xuddi sovet tanklari kabi ko'rinishga ega bo'lib qolgan. Keyinchalik ushbu tanklar har tomonlama salbiy baholangan. So'nggi yillar ichida mazkur tendensiya o'zgarishni boshladi. Zamonaviy Xitoy texnikasini yaratishda avvalgidek xorij texnologiyalari hamda konstruksiyalardan foydalanayotganiga hech qanday shubha yo'q. Biroq yangi tanklar dizayni murakkablikining oliy darajasiga ishora qilmoqda. VT-4 shuningdek MBT-3000 nomi bilan mashhurlikka erishgan harbiy tank VT-1 qurilmasining takomillashtirilgan modeli hisoblanadi. U Xitoyning davlat korporatsiyalaridan biri tomonidan ishlab chiqilgan va konsepti ilk bora 2012 yilda namoyish qilingan. Tank raqamli interfeys va jangni nazorat qilish tizimi bilan jihozlangan. Bu esa tank samaradorligini oshirish uchun xizmat qiladi. VT-1 tankiga ham bizning bugungi ro'yxatdagi aksariyat harbiy mashinalar kabi hujum qilayotgan raketalarni aniqlash va ularga zarar keltiruvchi faol himoya imkoniyati ilova qilingan. Type 99. Type 99 tanklariga 25 mm to'p o'rnatilgan bo'lib, avtomatik o'qlanish jarayoni Sovet armiyasi tanklaridan namuna olgan holatda yaratilgan. Fors ko'rfazidagi urush davomida Abrams va Challenger bilan to'qnash kelgan tank to'pi o'zini yaxshi ko'rsata olmadi. Ammo Wolfram asosli o'q-dorilar sharofati bilan u kichik masofadan turib Abramsning old zirhini teshib o'tish imkoniyatiga ega. Type 99 tankiga uzun to'p ilova qilingan. Bu esa teoretik jihatdan unga snaryadning katta boshlang'ich tezligini taqdim qilishi kerak. Bundan tashqari zirhni teshib o'tish va nishonga olish aniqligi ko'rsatkichlari ham oshgan. To'pda shuningdek yangi stabilizator mavjud. Ma'lumotlarga ko'ra, Xitoy oradan bir muncha vaqt o'tib mazkur tank namunalariga 140 mm kalibrli
to'plarni joylashtirmoqchi. Ilk sinovlar jarayonida qurol stvolli parchalanib ketgan Type 99 tankida kompozit va modul zirhi uyg'unlashtirilgan. Bu esa xuddi Abramsdagi kabi yoki unga yaqin bo'lgan himoyani ta'minlab beradi. Manbalardan birida aytilishicha, zirh bron po'lati bilan teng darajada bo'lib, qalinligi 1100 mm tashkil qiladi. Shunga qaramay, unga doir aniqlik ma'lumotlari qat'iyan sir saqlanadi. Tankka faol qarshilik ko'rsatish uchun lazerlar kompleksi joylashtirilgan. Agar mashina raqibning lazer nurini sezsa, bu haqida qo'mondonni ogohlantiradi. Bu esa mexanik haydovchiga mashinani xavfli hududdan olib ketish uchun imkon beradi. Endi esa Xitoyning faxri sanalgan eng xavfli harbiy samolyotlar haqida gaplashamiz. Chengdu G10. Har qanday havoda ham ish olib boruvchi, ko'p nishonli qiruvchi va Xitoy harbiy havo kuchlarining tinim bilmas mehnatkashi Chengdu G10 hisoblanadi. Ayni vaqtda xizmatda bo'lgan 400 ta namuna Xitoy Xalq Respublikasining Chengdu Aircraft Industry Group kompaniyasi tomonidan Xitoyda rossiyalik mutaxassislar ishtirokida Rossiya namunalaridan foydalangan holatda yaratilgan. G10 ni 2 kishidan iborat ekipaj boshqaradi, ammo uning 1 kishilik namunasi ham bo'lib, ushbu qurilmaga G10A deya nom berilgan. G10 samolyotida 11 ta sobit nuqta mavjud. Ilgaklarning 6 tasi qanot ostida, 5 tasi fyuzelyaj tagida joylashadi. Ularga havo-havo, yer-havo sinfidagi raketalar yoki parvoz uzoqligini oshirish uchun tashqi yoqilg'i baklarini mustahkamlash mumkin. G10 samolyoti shuningdek, yo'ldoshlar yordamida boshqariluvchi lazer kuzatuviga ega bombalar bilan jihozlangan. G10 ning parvoz balandligi 18 000 metrni tashkil qiladi. Maksimal tezlik esa soatiga 2700 metrdan oshiq. Bu G10 samolyotini AQSh harbiy havo kuchlariga tegishli samolyotlardan keyingi eng tezkor qiruvchiga aylantiradi. Shenyang G11. Shenyang G11 4-chi avlodga tegishli bo'lgan Xitoy qiruvchisi hisoblanadi. U Amerika qurolli kuchlariga tegishli bo'lgan F-15 hamda F-16 samolyotlariga raqib sifatida ishlab chiqarilgan. Xitoy Xalq Ozodlik Armiyasining harbiy havo kuchlari uchun bu kabi samolyotlarning 253 ta namunasi taqdim qilingan. G-11 o'zida Xitoy hamda Rossiya qurollaridan iborat bo'lgan ulkan arsenalni tashib yuradi. Unda 30 mm Griazev va Shipinova to'pi raketalarni tashib yurish uchun 10 ta sobit nuqtani ko'rish mumkin. Samolyot shuningdek kasseta bombasini ham tashlash imkoniyatiga ega. Chengdu G10. Chengdu G10 Xitoyning eng yangi ishlanmalaridan biri. 5-chi avlodga tegishli bo'lgan stealth qiruvchisi. U mamlakat bisotidagi eng ajoyib qurollardan biri hisoblanadi. Qiruvchi 2016 yilning 12 dekabr kuni foydalanishga topshirilgan. Bu hodisa Xitoyni o'zining stealth qiruvchilarini ishlab chiqaruvchi mamlakatlar qatorida dunyodagi 3-chi o'ringa chiqardi. Samolyot yirik suvosti kemalari, misol uchun aviatashuvchilarga hujum qila oladi. Stealth konstruksiyasi uning radarlar yordamida qayd etilishi ehtimolini pasaytirib beradi. G10 ning old qismi kichik qanotlar bilan jihozlangan bo'lib, bu uchuvchiga nazoratni bir maromda ushlab turish hamda tovush tezligidan ortiq bo'lgan sifatlarni yaxshilashga imkon beradi. Samolyotning maksimal tezligi soatiga 2100 km. Taxminiy hisob-kitoblarga ko'ra, har bir harbiy mashinani yaratish uchun 110 million dollar sarf etilgan. Yana ayrim taxminlarda Xitoy o'zining shaxsiy stealth qiruvchisini yaratish maqsadida AQShdan ma'lumot o'g'irlagani aytiladi. KG-2000 Mainring. KG-2000 radio aniqlash va kuzatuv aviatsion kompleksi NATO tomonidan samolyotga Mainring nomi berilgan. U 360 gradusli radiolokatsion tizim bilan jihozlangan bo'lib, kemalar va uzoq masofadagi 470 kilometrgacha bo'lgan joylardagi boshqa samolyotlarni kuzatish imkoniyatiga ega. KG-2000 bir vaqtning o'zida 100 ta nishonni ko'ra biladi. Kompleks harbiy havo kuchlarining boshqa samolyotlari qatori yaqindagina Qizil Qilich 2016 mashg'ulotlarida ishtirok etgan. Mashg'ulotlardan ko'zlangan maqsad esa qo'shin jangovarligini oshirish edi.
Samolyotning maksimal tezligi soatiga 850 km tashkil qiladi. Parvoz uzoqligi 5470 km teng. Ayni vaqtda Xitoy harbiy havo kuchlari tasarrufida bu kabi mashinalarning 5 ta namunasi mavjud. Ro'yxatimizni Xitoyning hayratlanarli aviatashuvchilari davom ettiradi. Liaoning 305 metrli jangovar Liaoning o'z bortiga 24 ta ko'p nishonli G-15 qiruvchisini joylashtirgan. Bu Amerika aviatashuvchilaridagi ko'rsatkichlardan 2 martaga kamroq. Qurilmada amerikaliklardagi kabi start katapultasi mavjud emas. Shu sababli aviatashuvchi paluba tramplinidan foydalanadi. Samolyotning uchishi vaqtida unga ko'proq yoqilg'i kerak bo'ladi. Maksimal og'irlik ko'rsatkichlari esa chegaralangan. Bundan tashqari Liaoning aviatashuvchisining tezligi ham Amerikaning Nimitz aviatashuvchisi kabi katta emas. Xalqaro strategik tadqiqotlar markazi ma'lumotlariga ko'ra, kemaning maksimal tezligi soatiga 37 km dan oshmaydi. Bunga sabab bo'lgan narsa esa konstruksiyaning mukammal emasligi va Sovet Ittifoqiga tegishli kuchlanish qurilmasining texnik ta'minoti yaxshi bo'lmaganidir. Shandong 002 loyihasi yoki Shandun aviatashuvchisi Xitoy Xalq Respublikasi harbiy dengiz kuchlari tasarrufida 2017 yilning aprel oyidan beri xizmat qilib keladi. Bu to'laligicha mamlakat hududida yig'ilgan va to'laligicha Xitoyga tegishli bo'lgan aviatashuvchilarning ikkinchisi. Birinchisi Liaoning edi. Kema konstruksiyasi ko'p jihatdan Sovet Ittifoqining aviatashuvchi Kreyseri, Sovet Ittifoqi floti admirali Kuznetsovni yodga soladi. Shandunning Liaoningga o'xshaydigan jihatlari ham ko'p. Zero aviatashuvchi aynan mana shu sinfdagi chala kemadan qurilgan. Liaoning bilan taqqoslaydigan bo'lsak, Shandun nisbatan zamonaviy va yaxshiroq sifatlarga ega. Unga takomillashtirilgan radarlar ilova qilingan. Yanada ko'proq o'q-dorilar hamda yoqilg'ini tashib yurishi mumkin. Buning sharofati bilan esa Shandun Liaoningga nisbatan ko'proq samolyot tashiy oladi. Ularning soni taxminan 30-40 ta samolyotga teng. Kemaning uzunligi 300 metrni tashkil qiladi. Yuk ko'tarish imkoniyatlari ham yomon emas. Shandun Sovet Ittifoqi davrida yaratilgan kemalar va Liaoning bilan taqqoslanganda takomillashtirilgan namuna. Misol uchun Shandundagi tramplin 14 emas, 12 gradusli burchakka ega. Bu G-15 qiruvchisini uchirish uchun mukammal burchak hisoblanadi. 10%ga qisqartirilgan angar hisobiga yon tomonlar kengaytirilgan. O'ng tomondagi bortdan esa yana 8 ta samolyot hamda vertolyotni tashish uchun joy bo'shatib berilgan. Umid qilamizki, videorolik sizga ma'qul bo'ldi. Xitoy armiyasiga tegishli bo'lgan ushbu qurollarning qaysi biri sizga ko'proq ma'qul keldi yoki ko'proq qo'rqitdi? Ularning qay birini ko'proq foydali deb hisoblaysiz? Fikrlaringizni izohlar orqali kutib qolamiz. Videorolik sizga yoqqan bo'lsa, like bosing va kanalga obuna bo'lish haqida unutmang. Yangidan yangi roliklarni o'tkazib yubormaslik uchun esa qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yish kifoya. E'tibor uchun tashakkur.